Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Hozirda yaxshilik do'koniga tashrif buyurganmiz do'stlar. Bugun bomba chiroyli video bo'ladi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlarga mashinalarni arzon qilib, kelishtirib, yo'lida qilgizib, xudo xolasa narx-navolarni tanishtirgizaman. Xo'p, boshlag'am shu yerda. Assalomu alaykum. Keling, keling, ahlidan, ahlidan tuzimizga. Rahmat, Toshdoq. Salomat, boringizga shukr. Tanidoningizga omik. Assalomu alaykum. Boringizga shukr. Sen boringizga shukr. Salomat biz ahlidan, tanidoningizga omik. Qalay ishlaringizga? Tuzimisiz, qalay? Seki, mandaqa yangiliklar bo'lib qoldi. Rahmat, tuzimisizga salomat. Uki yana ham yangiliklar bo'lib. Yangiliklar bormi? 5-600 so'mdan bor. 5-600 pul bor. Yana yengillatdi, yangiyani tafiya boshladi uka. Xudo xolasa. Ana muxlislaringizga, odamlaringizga, menda qizadiganlaringizga katta rahmat. Zarqizdan yengillab ketdi yana uka. Xudo xolasa. Xudoga shukr, manadaqa yengil-yengillarni qilib qo'ydim. Yengil-yengil. Ina markalar ham qilib qo'ydim. Ina markalar ham, puli ham, shuning bitta Spark puli. Spark puli yo ina marka. Bor. Ammo mashina zo'r. Gap yo'q. Manaqa narsalar bor, 4-5 mingdan mana qilib chiroyli qilib qo'ydi uka. Gap yo'q. O'lim chiroyli qilib, mana shu yurtimiz tinch bo'larsin-da. Bo'ladi hamma yo'q. Xudo xolasa. Hamma yo'q bo'ladi. Allohga shukr yetganingizga shukr. Tadbirkorlar yo'lni qo'yib berdi. Xudo xolasa. Ketyapti, to'xtamayapti. Yurtimiz tinch bo'larsin, ishimizga qani o'lim, ishlaringizga barakot bersin, salomat bo'linglar. Hammamiz halolligidan belgiligini. Ha, mashinasi borlar ham olib kelaversinmi? Almashtira olamizmi? Qimmat bo'lsa ham, arzon bo'lsa ham olib kelaversin. Olib kelishaversin. Ishini bitkizamiz, rozi bo'lib molni berib, molni mana senga desa rozi bo'lib bersa bo'ldi. Bo'laveradi. Arzon mashinami, qimmat mashinami olib kelaversin. Olib kelaversin. Bilosa qila olamiz. Mana daqa kerakmi, oy kerakmi deb daftarga yozishyapti. Xudo xolasa. Kelaversa bir-biriga juplab, ikkalasi juplab qo'yisha oladi. Lacetti, Passetti, Nexa, Lexus, Captiva minib ketaveradi. Ketaveradi. Batir ham o'ynab yuboraveramiz. Qo'lidan kelganicha qila olamiz. Bor, yana 3-4 ta mashinalarimiz ustaxonada tayyorlayotgan haliginaqa nimalarimiz bor. Yangilari ham bor, eskilari ham bor. Mashinalarda nobodo bir chiqimi chiqib, u yer berdi ish chiqib qolsa, servislar bor o'zingizlarda. Qilib berilyapti. Bor, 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 bor. Mana shu bolalarga aytsin, Otabek bilan Odiliyga hamish bitaveradi. Osonlik bilan chiroyli bitib ketyapti. Shilarga ro'yot, chiroyli qilib qilib ber bolam. Bo'ptimi? Sharoit zo'r olsin, azoz tez-tez yana. Yengillatishroq yana bo'lishga nima qilamiz? 1000 so'm, 1200 so'm to'rli boshda ham bor haligidagi kichkinasidan. Elektromobil. Ha. Kichkinasidan. Bo, u ham bor hozir. Uni ham to'laymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Undan ham olib kelamiz. Otabek ishlarni qilishroq aka. Rahmatdan halinaqalarga qilayotganlarga 100 so'm kam beraveradi. Gap yo'q, rahmat. Balon yo'q desa, yana balon ham qo'shib bera olaman. Qo'shib ham bera olaman. Nima qilsangiz qilib chiroyli qilib, xursand qilsangiz bo'ldi endi. Rahmat. Hurmatli obunachilar, mana ko'rdinglar, xudo xolasa mana Hoji tog'am bemalol kelaverasizlar mana yaxshilik do'koniga. Xudo xolasa mashinalar mana turibdi. Olasalaringiz Matiz, Nexiklar, Malibu birlar. Shu Malibu chiqityapti, bitta shuni avvalroq ko'rsa bo'lmadimi? Hammasidan. Buni yili necha aka? 2012-yil. 2012. Xo'p, kiraskalarichi? Toza mashina. Toza mashina. Qancha yurgan bu? 168 ming. 168 ming. Metanichi? Metani propan. Propani bor. Metani emas. Halidan arzonroq bera olaman. Bera olaradi-da? Seni berib yuboraman. Gap yo'q. Hozir Farg'ona tegadi. Chiqib ketish bo'layaptikan. Arqasidan ham topib qo'ying mashinani mana. 2012 100 million banki bor. 100 million tayyor. Tayyor banki bor aka. Oldindan nech pul beramiz? Oldindan buni 4000 dollar bersa, xo'p. Qolganini nima qila olamiz? Bankimiz bo'lar, kelishamiz. Kelishamiz. Necha yilga olingan? 3 yil. Buni yili 4 yilga olingan. 1 yili past uzildi ashaga, 6 oy uzildi. 5600 dan pasayib ketyapti aka. 5600 dan pastlab boradi. Pasayib ketyapti aka. Endi ancha-muncha hali like bosganlarga chiroyli kommentdagilarga 100 dollar 200 dollar skidka o'tib beriladi. O'tib beriladigan joylari bor obunachilarga. Qo'llab-quvvatlaysizlar, like bossasizlar, poddeshkada bo'lib tursanglar, biz hamisha sizlarga arzon, sifatli mashinalarni taqdim etaveramiz do'stlar, xudo xolasa. Xo'p. Men kamerani o'zim olaman aka, chiroyli qilib. Aka, arzonlaridan boshlaymiz-da endi. Aldagi Matizdan boshlaymiz aka endi. Matizdan. Mana aka 2009-yil. Xo'p, 2009-yil. 15% kiraskan aka. Xo'p. Motorlari zo'r, prosto aka, gazi bor. Gazi bor.
oldindan 1,5 million dollar esa 32 million so'm tayyor banki bor, 3 oy to'langan. 32 million so'm. Ha. Ya ancha yo'qoldim videoda. Ha. Hozir 1,5 million dedingmi? 1,5 million 32 million bank. Ana tushiber. Olayotgan odamga 3,700 tushadi bu tar narxi. To'g'ri, yana necha tushiber oldi? 1,5 million baland. 1,5 million baland. Aka, 3 oy 3,200 to'laganman. 9,600 pul to'lab oldim bankka. Qatishlar keladi, 1,200 dollar qilib ber. 300 dollar o'tib bersang. 1,200. Kamerani ushlab turing. Achchiq gap bo'ldi aka. Men o'zim ham chiqay, bo'ldi bering. Qancha to'langan aka? 3 oy to'landi aka. 3 oy to'landi. 3 oy to'landi. Xo'p, oldindan 1,200 ga tushsa, oldi 300 dollar ish beryapsan. Tushber. 3,700 so'm tush beryapsan. Tushber. Men hali lazman bor 100 dollar. Ketganmi? Ha. Xo'p, tushber. Ahlidan aka. 1,100 dollar qilaylik aka, lazim bor. Menga bo'lmaydimi? Menga. Aka. O'zingiz kamerani u yoq qo'yib kelib kemarsiz oldimga. Menga. To'xta. Matizni boshlanishi bo'layapti. Boshlanishidan fikitkada. Menga Alloh bersin. Gapir. Menga. Baraka aka. Baraka. Bo'ldi. Ana do'stlar. Ahlidan akadan deb kelishsan. Bo'ldi do'stlar. 500 dollarga. Javobi bilan 500 dollar skidka bo'ldi akalar. 3 oy to'langan ham 15%. 15% qo'yib qo'yinglar. Tomdan pas emas yo, detallari bor, tayyori bor. Metallari bor, tayyor mana. Xo'p, salon holatlari ham go'zal, yaxshi holatda turibdi mashina. Balonlar ham yumshoq. Ha, ukasi nomida. Libo yuraymi? Ishda muammo yo'q. Muammosi yo'q. Dokumentlar bexijolat kelib minib keta olasizlar do'stlar. Tayyor mana. Xo'p, bunisi aka. 2012 top toza aka. 12 toza? 2012 top toza. Konditsionerlargacha ishlaydi aka. Konditsioner ishlaydi. Gaz qo'yilmagan. Xo'p. Yurgani ham 170 ming bo'ldi aka. 170 ming kilometr yurgan. Halol yurgan. Holat qaray aka mashinani. Motor holatlari, konditsioner bor. Akkumulyator holatimiz, usmetrlari. Shimolik ketyapman deb ketaveradi muzlatganidan aka. Tayyor, xudo xolasa. Albatta. Xo'p, salonlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Balonlar yumshoq ekan, yaxshi holatda. Salonga keladigan bo'lsak, chexol polilar qilib qo'yilgan, hamma jihozlari bor mashinaning. Qancha yurgan bu? 170 ming yurdi aka. 170 ming yurgan. Top toza mashina. Benzinmidi bu? Benzin. Benzinda. Yaxshi qo'yilmagan. Nech pul aka endi bundan? Aka, buni tan narxi 4800 dollar. Tan narxi 4800. 1,5 ming dollar bilan kelsa, xo'p, 38 dan bank olib chiqamiz aka. 38 million. 38 million. Bankdan pul olib chiqamiz. 1,5 ming. 1,5 mingdan chiqib keladi. Tan narxidan. Tan narxidan tushamizmi? Yana ko'tarilib olyapti, bilyapsizmi hali? Ko'tarilyapti aka. Bu bozorda ancha chiqmaganimga aka ko'tarilyapti. Hozir bu. Hozir mencha baland aytdim. 2012 4800 ga top toza bo'lsa, konditsioner bo'lsa yaxshi bo'lsa kerak, hozir akasi. Bo'pti, sen nima qil? 1,5 ming demayapti. Ha. Dokumentlarni qo'y oladi. Xo'p. O'zlari qiladi. Xo'p. 1300 da. Ash bankdan 38 million nab chiqdi. 1300 bilan kel. Ho, kelardi 1300 dan aka. Dokumentni o'zi qo'y oladi. Dokumentni o'zi qo'y oladi. Uni bunday qilaylik. 1,5 ming hamma o'zim qilib beray. Yana 50 dollar o'tayotgan. O'tayotgan bo'ladi. 1,5 ichida aka o'zimdan bo'ladi hamma narsasi. Hamma yo'g'u. Hamma yo'q o'zimdan. Faqat qo'l qo'yib tursa bo'ldi. Pasport, pul bo'ldi. Kafil kerak emas. Bir o'rtada odam kerak emas. Shu baraka qilamiz, bankga kiramiz aka. Nomiga generalni bo'ladi. Ursamiz aka 1,5 mingga? Men jinday qimmatrayapman. Nech pul beray aka? Hariga to'xtanglar, 1,5 dan tashqari 100 dollar lazimdan bor obunachilarga. 100 dollar. 100 dollar doimgidek. 1400 dollar. 1400. Dokument ichida bo'lyapti aka. 1400 dokument ichida. Aha. Yana o'tib beradigan joyingiz yo'qmi? Aka, chiroyli narx oldi lekin. Odiljon akam uchun o'tdingiz, gapiruvdi. Men uchun ham o'tib bering bir. Siz uchun sanasaba Mustang o'ziga 100 dollar bor, bonus aka sitkasi. Har doim ha? Doim bor aka. Gap yo'q. Agar realni xaridor mana ko'rdim videoda deb kelib qolsa mana shu mashinaga. Xo'p, yana 50 o'tib berasiz. Bo'lar edi. Bo'ldi aka, siz uchun. Tamam. Bo'ldi. Baraka. Kelaverasizlar do'stlar mana. Tayyor mashina, xudo xolasa. Ahlidanaga sirat tomon yuryapti. Ha. 2007-yil aka. 2007-yil. Tomdan past kraska. Tomdan past kraska. Motor qilindi aka, prostobiya. Xo'p. Aka, buni 1300 dollardan kelsa, hamma yo'q mendan. Hamma yo'q sizdan. Bu generalni bo'lmaydi, old sotdi bo'ladi. Faqat oldi sotdi bo'ladi. Oldi sotdimiz 500 dollar aka, bilasiz, nomerlari bilan. Bu degani u yoq-buyoq 700 dollar chiqayotgan bo'ladi. 700 dollar. Nomi o'tib qoladi mashina aka. Nomiga o'tadi mashina. Kraskasini aytdingmi buni? Tomdan pas aka. Tomdan pas. Gazi bor.
Машина олда орқалары бутун екен яхшы. Олдылар ям яхшы олатты. Балонлары келедиган болса юмшоқ балон. Аке балонлары жинде ямороқ болып болса, ямаган алмаштырабыз, аке чиройлык беребиз. Алмаштырып беребиз. Ам жатты аке унарса. Яп жок. Чехол акелер, полик, ама жиһазлар кып болган. А юрганны көрүп берин. 281 000. Метан баамыды бунда? Метаны бар аке. Металлары бар. Машинаны халат тонировкалар кып болган. Неч пул деп аке буну? 1300 доллар менен номи өткүзүп беребиз аке. 1300 доллар менен номиге өткүзүп берилет. А банктан канча пул алып чыгабыз энди? 35 миллион чыкты аке. 35 миллион. 35 миллион. Тан нархы неч пул? Хоп, 35 миллион 2700 доллар болса, уябак 3400 болуп аке. 3400. 3400 доллар болуп. 3400 доллар болса, яны озмос келиштирип беребиз жолуда кылып аке. 100 доллар бонусу болса 3300 болуп. Аха. Энди Agar bir kamchiligi chiqib qoladigan bo'lsa, agar kam kelsangiz servis biladi hamma, obunachilaringiz biladi, servisimiz bor, do'konimiz bor, zarchasimiz bor, balon bor, akkumulyator bor aka. O'zimizda hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor. Agar kam kelsa bo'ladigan bo'lsa, obodo qilib beringlar do'stlar, xudo xolasa kelaverasizlar. O'sha bugun aka meni qo'rqityapti o'sha kamerani anaqa operatorimiz yerib qo'ydi, o'zim oldi sozlashyapti o'sha obunachilar oldiga. O'zim chiqmasam bo'lmadi aka. O'zim chiqmasam bo'lmadi ekranga. Bo'lami aka shunda 1300 dollarga dokumentlashni qilib bersam, hamma yo'q. 1300 ning ichida dokumentlar bilan 100 dollar anaqa bonusi bor o'ziga. 1200 bo'lyapti. 1200 bo'lyapti aka. Yo'q aka, jinga qimmat. Nech pul qilib beray aka? Bo'ldi bering. 1000 bilan qilsa bo'lmaydi. Yo'q, u oshib ketib qoladi aka. 50 dollar so'raydimki, naringa o'xshab desam, yo'q, 200 dollar so'rayapsiz, 82 o'tyapti. Bo'pti, 100 dollar so'radim men. Bo'lar edi aka. 1100 dollarga. 1100 hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. Baraka. Kelaverasizlar do'stlar mana. Xo'p, burushchi. Bu 2009 propan mashina aka. Xo'p, tiriq ketgan dovushi yo'q. Tiriq ketgan dovushi yo'q. Kraskiga foiz. 5 ta bu? 5 ta aka. Metallari bor? Propani bor aka. Propani bor. Balonlar yumshoq, vashchalar sumkalar qilingan aka mashina. Mashina sumkami? Aha. Sumka mashina do'stlar. Xo'p, mana mashinaning holati ko'rib turibsizlar. Mana salonlari. 5 ta zo'r mashinada aka. Motor yaqinda qilindi aka buni. Motorlari qilib bo'lgan, 348 000 yurgan aka mashina. Salonlar yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, tirichilik qilsalaringiz bo'laveradi, oilaviy sharoitlarga minvorsizlar ham bo'laveradi, mashina xudo xolasa yaxshi holatda. Nechi pul aka buni narxi? Aka, tan narxi 4000. 4000? Aha. 1.5 ming dollar bersa, qolgan bankdan chiqaradi aka. Tan narxi 4000 deyapsiz, kelishtiramizmi aka? Kelishtiramiz aka. Doimgida 100 dollar bonusimiz bor. Tayyor. 100 dollar xolosmi, bir savdolashib kelishmaymizmi buni? O, kelishaylik-chi aka. Kelishamiz. Obunachilar tortishyapsiz-ku. Gap yo'q. 1.5 ming deyapsiz. 1.5 mingga hamma dokument ichida bo'lyapti. Ichida bo'lyapti. Keyin plus minus anaqasi ham bor, 100 dollar ham bor, 1400 bo'lyapti aka. 1400 bo'lyapti. Hozir 1400 bo'lsa, xo'p, 5 ta bu, metam, propan bor. Propan bor. Kraskasini aytdikmi? Kraskiga 20% aka. 20% kraskalari bor. Xo'p, endi buni 5 ta, endi buni hurmati bor. Aha. Bundan oldingi MX-ida bundan ham tushib bering endi aka. Ko'p tushib bera olmayman aka. Yo'q, tushib bermasam. Mashinani holatni o'zi ko'rib turibsiz. Yo'q, butun mashinani chak-chakida mashinani aka. Mashina yaxshi, sasiyani zo'r turibdi aka. Bari tushib bermasiz bo'lmaydi. 100 dollar yetmaydi obunachilarga aka. Hammasiga tushyapsiz, bunga ham tushib bermasiz bo'lmaydi. 50 dollar kam bersan aka, 1350 ga bo'ladi aka. Shuni 50 qilmaylik, bo'pti, 1300 ga qilib bering aka. Bo'ldi. Ha? Kelishamiz, kelaversin. Bo'ladi. Nomerlarni olib qo'ying, operatorni ko'rib. Tan narxidan kelishamiz. Kelishamiz. Tan narxidan kelishdinglar, do'stlar. Xo'p. Buruchi aka, yili 2011 aka. 2011 yil ishlab chiqarilgan. Aha. Kraskalari? Kraska tomdan past aka bunisi. Tomdan past. Luks chiqqan mashina, kanseleri yo'q aka. Kanseleri yo'q. Luks mashina. Luks. Shoqlari bor. Shoqlari bor. Mashinaning holati do'stlar, rangi oq. Metan bormi aka? Metani bor aka. Metallari bor, salon holatlari, chexol, polilar qilib bo'lgan hamma jihozlari bor. Xo'p. Orqasida mana bu qator ko'rsatib qo'yamiz mashinaning holati. Nech pul endi aka buning narxi? Buniki 3800 beramiz. 3800. 1300 dollar bilan kelsa, dokument bizdan nomiga 35 million bank chiqadi aka. 35 million. 2 yilga, 3 yilga. Aka, hozir qanaqa narsa bordi? Ko'pchilik tushunmayapti. 2 yil olyapti bankda tushunmasdan. Men obязательно 2 yil mana shu grafik bo'yicha to'lashim kerak deb o'ylayapti. Lekin aslida unaqa emas. Misol, bu oldingiz, keyingi yil to'lov qilyapsiz. To'lov qilsangiz, tan narxi misol 38 dan 35 milliondan 33 million qolishi mumkin. Shuna puliz bo'lganda 3 million oshib tulasangiz, hop, tanidan minus bo'ladi, foizsiz 30 million qoladi aka. Foizsiz, foizsiz tanidan.
Если его кассы алыши мүмкін, его малы кетто пойган болуши мүмкін, сатыши мүмкін. Сразу обарып тулап бойса, аш күнге дам еткен күнге дам, фойс дам еткен дам. Аш 30 лын яфып бойса болды. Обязательно охрыш обарыш, график бойша кет шарт мэз, мачбурый мэз. Мачбурый мэз? Мачбурый мэз. Яна тан нархыдан өтбередеген жойларымыз бар. 3800 япты, келешамыз аке? Келешамыз а? 3700 аке? 3700. 1200 билан кесен? 1200 билан kesin. Hami yok bizda. Yaşı 1 kilo 200 aşımız daim de tayyar aki. Tayyar. Haberlerden. Haberlerden. O da akıllısı. O da akıllısı. Bünge yine oğlumdan tülağını ana kıbirası. İkiye hala ki variantımızda mesela 700 opulun var. Hop. 500'e bir adı geladı. Öngeçe minip türe 40 türe. Dakikaten kolaramız. Minip kötü oladı 700 ile. 500'ünün bir adı işte birisi bu oldu bizge. 500'ün. Koyan 500'ün. Koyan 500'ünün. 700'ün oğlumdan beri adı. O geldi ki kıbir olarak. Ana olmasam. Bir adı geçe. Endi Rossiyada oila chiqmay qolyapti ko'pchilikda, qurilish ishlayotgan mollar bor. Aka bir oy bichara qolmay qolyapti desa, 1.5 oy qilib beryapmiz aka, 2 oygada qilib beryapmiz aka. Qilib beryapmiz. Kelsang, ko'raylik, gaplashaylik, birimizni aldamasak bo'ldi aka. Chiroyli qilib jo'natib yuboramiz. Xudo xolasa. Sizda faqat Mustang uzga. Tashqaridan kelgan odamlarga narsa yo'q. Men Mustang uzga kelmasa bo'ldi. Lekin mana 1 yildan beri ishlab kelyapmiz aka. Bir chap bo'lgan yo'q mana. Xudo xolasa bo'lgan yo'q. Xalqimiz, xudo xolasa. Kelaverasizlar mana aytyapti-yu 500 dollar, 600 dollar, 700 dollar puli bo'lsa ham kelisha olsin deyapti-yu mana mashinani minib ketaverasizlar. Mana kuni qilib beraman desanglar bo'ldi do'stlar. Hamma sharoitlar bor. Mashina minib ketasizlar shu yerdan. Mashinalarning narxlari ham ham yomon. Eng qiziq joyi aka bilan misol 500 dollar qarz olyapti. Hop. Misol 2 oy cho'zib olyapsan, 100 dollar qo'shib bersan degan gap yo'q aka. Ha. Ashi baraka deb pulmi? Pul. Ashi baraka. Ha, unaqa qo'shilmaydi. Qo'shimcha haliga ko'pchilik olyapti-da, 2 oy deyapti, yana bir oy so'rasam 3-chi oy 100 dollar qo'shib beraman deyapti-da. У нас бізге керек емес. Керек емес. Шароитты өзі үшін тұрарсыз үшін ол әлі әке. Пұл қошпемесі. Ана болмасын. Имкен барша харекет әке. Стоман еңді шы әпіз әке. Гәп ек әке. Гәп ек. Бәрі мен 200 олыр ке. Гәп ек. Хоп. Бұны сұрай әнді. Бұны елі нәтчі? Бұ әке 2009. 2009-чи 9 болған білі. Мұны сұрай бұтын жүрі Aka kapotda o'zida bor. Kapotda o'zida. Yuzakimi? Yuzak sef qo'ygan. Metanchi. Metana bor aka. Metanlari bor. Xo'p, yurishtirishlar yaxshidir. Mashina aka soatda ishlaydi aka. Bo'lni shumka aka mashina. Bo'lni shumka, chexol polilar qilib qo'ygan. Yurgani ham 221 ming ekan. Halol pok aka, qaytarish yo'q bizda. Gap yo'q. Orqa oynalar tonirovka. Xo'p, metan bor do'stlar. Xo'p, mashinaning holati ham ko'rib turibsizlar-da. Nechi pul dedik buni aka? 4200 aka. 4200 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Xudo xolasa. Xo'p. Aka buni 1.5 million kelsa ham yo'q bizda. Nomiga 38 dan bank chiqadi. 38 million bank. 38 million bank chiqadi aka. Endi 1.5 1400 bilan kelsa 100 dollar bonuslar bor. To'lashmasanglar, tortmasanglar 100 dollar bonuslar bor aka. Yo'q, yana kelishtirasiz aka. Endi nima qilay? Xo'p, aka puldan to'lashmay shu klient yondashyapsiz, to'g'ri. Xo'p. To'rtta yangi balon qo'yib beraman aka, barakami? To'rtta balon qo'yib bersiz, nechta pul? 1400 dollar keladi. Ha. Boshqa narsa yallashmaydi. Dokumenti yo, generalligi, sug'urta baholashi yo, bank xizmati hamma mendan bo'ladi. To'rtta yangi balon qo'yib beraman. Bularga tan narxini kelishtirib, do'g'olasam qilib beriladi. Baraka bo'ldi. Xo'p. Durustchi aka? Aka bu 2009. 2009-yil. Karnizlarda bitta krilor bor xolos kraska aka. Qolgan joylari toza. Mashinani holati mana do'stlar. Lyuks. Xo'p, lyuks mashina. Metan bor-a? Metani bor aka. Metani bor. Mashina aka eng qizig'i kaltsi qolib ketib qopti. Ha. Ocha olmadik to'g'risi. Bo'laveradi. Xo'p, mashinani holati. Nechi pul aka buning narxi? Aka buni 2000 dollar bankda qoldi. 26 million so'm bankda qolgan. Ha, banki bor buni. Banki bor, tayyor. 26 million. 26 million. 2 yil olingan bu. 2 yil olingan, o'sha 11 oy to'lan bo'ldi. 11 oy to'lan. Ha. Ana bo'lmasa. 26 million so'mimiz 2000 dollar uyab yoqdi-da. Bizga aka 1.5 million dollar bersin, minib ketaversin mashinani. Minib ketaveradi. Odamga 3.5 ming tushayotgan bo'ladi. 2009 20% kraska qo'ygan joy toza mashina aka. Metani bor. Metallari bor. Yurishtirishlari yaxshi, kamchiligi yo'q. Polni hadovo qilindi. Hadovolari qilib bo'lgan. Mabodo bir kamchiligi chiqib qoladigan bo'lsa, bir elektr sohasidanmi yo bir boshqami qilib beriladi. Kalit qo'limizga beradi. Hop, choy chiqib turadi. Bolalar yetamiz, borib chiroyli qilib qilib beriladi.
pul olmaydi unga. O'zimiz ichimiz bo'ladi aka u narsa. 1.5 dedingizmi? 1.5 dedim. Yana 100 o'tib bering aka. O'z 100 bor aka. Yana 100 o'tib bering. Hozir aka qayta bank qilaman 35 million desam bo'ladi. Lekin demayapman, 26 million to'lab olsam 1.5 bersin. Hozir necha oy qolgan bo'lasiz shunda? 13 oy. Nasab 13 oy qolgan bo'ladi aka. 13 oy. Eng qizig'i 2 million 200 mingdan to'lovi. To'lovi. Pasay bo'lgan. Men tepa tomon to'lab olganman. O'z to'lagan summani hisob kitob qilsangiz ham qidirda 2000 bu yoqqa bo'ladi to'langan pul. Lekin men sizga 1.5 ming deyapman, 1400 yuraman aka. Kam kelsa siz mendan qilib beraman men. Aka qo'shimchasiga davernisini qilib beraman. Davernisini. Davernisini qilib beraman men. Bo'laveran. Bo'lasiz aka? Xo'p, xo'p aka. Bor aka. Xo'p, endi bunisichi aka, qora ekan-a bu? 9 aka. 2009-yil. Tomdan past asfalt qilingan, kalta yo'q. Asfalt metalli bor. 4 ta balon yangi. 4 ta yangi balon. Yurishtirishlari zo'rmi aka buni? Moshinasi ham go'zal. Dokumentlari joyida? Joyida aka, o'zimizda dokument. Mashinaning holati mana ko'ringlar. Xo'p, buni banka bormi? Buni tayyor banka bor aka. Tayyor banka bor buni ham, a? Xo'p, balonlari yangi ekan yumshoq. Yangi aka. Balonlar yangi ekan. Motorni bitta ko'rsatib beraylim shuni ham, a? Mana do'stlar. Metan bor. Motorlar yuvilmapti. Bitta karser urvorsa yangi deb o'p bo'ladi. Yurishtirishlari yaxshi deyishyapti. Salonda poli chexol hamma jihozlari qilib bo'lgan ekan. Hattoki mana bar, magnitofon. Xo'p, yurgani 200 dan oshiqroq yuribdi mashina. Motor aka fevralda qilingan. Motor fevralda qilib bo'lgan. Buni ham shu aka 28 million bankga qoldi. 2200 dollar bankga qoldi. 2200 dollar. Bunga ham 1.5 ming bersin. Xo'p. To'lab olsin bankdan aka. Bu ham to'lovi o'sha 2600 tushib bo'lgan. 1.5 ming deyapsiz. Hozir mana dekabrda olingan bo'lsa 8 oy to'landi aka. 8 oy to'landi. Hali olgan odamga qiyinchilik tug'dirmaydi-da, kuniga 70 ming, 80 mingdan tushadi, arena pulop bo'ladi aka. Motor asot qilmaydi, xadoy qilmaydi. Balonlar yangi, ko'rib turibsiz. Aka jinni kelishtirib bering buni, Otabek aka. Nech pul qilib beray aka? Bo'pti, ana shu 100 dollar doimgidan aqiz bor, skidka bor. Xo'p, 8 oy to'landi deyapsiz, misol. Hozir men ham sharoitni bilib tushunib turibman. Hali 0 dan emas bu. 8 oy to'langan misol. Xo'p, 8 oy to'langan bo'lsa 2 yilga olingan-a bu? 2 yilga olingan aka. 2 yilga olingan bo'lsa, deta bir 15 oy qolganda shunaqami? 15 oy, 14 oy ishlaydi. Ha, 14-15 oy qolgan. Xo'p, endi nechmi so'rasak bo'ladi endi? Misol, siz ham bozorda yurasiz, men ham bozorda yuraman. Xo'p, lekin aka 8 oy 3 million to'langan taqdirda 24 million so'm bo'ladi, 2 ming dollar bo'ladi. To'g'ri. Hisobga olib qo'ying. Hisobga olib qo'ying. To'g'ri, obrochlarga yondashish kerak, lekin so'rayman aka bizdan. Endi kam so'ragan xaridor. Ming. Ketdimi? Qo'sh beradi aka. Qo'shib beraman. Qo'sh beradi. Qancha qo'shasiz? Qo'sha olsang ko'p bo'lsa ishimcha yaxshi bizga. Bo'lar, kelishsin-a? Kelib ko'rsin, ma'qul kelsin, bitta-bitta qo'shib beraman aka. Kelasan. Kelinglar do'stlar. Holatiga qarab turib, dagovor bo'laveran. Kam ko'z bo'lsa doimida o'zimiz bo'ynimizda. Servislar bor. Servislar bor, do'konlar bor. Gap yo'q. O, bunisi aka. Bu haligi o'zim mashinam aka yana. U haligi emas, legendami? Legendamiz. He, gap yo'q. Mashina gap yo'q, zo'r. Xudo xolasa, stoplarini qarang buni. Zo'r edi. Nech pul endi aka buni? Yili necha? 2012, gaz umuman qo'yilmagan. Xo'p. Xudo xolasa 5-chi yil minishimi? Xo'p. 5 yildan beri haydayapman mana, xudo xolasa shunday bo'lgan yo'q. Motorlar qilganmi? O'zi ikkinchi qo'l bo'lganmi sizning? Bitta ayol kishi olganman, ha. Bu endi qizig'i ayol kishi olgan sababi avtomat korobka bo'lgan. Mexanika qildirdim. Ha. O'zimizni moslab chiroyli qilib yuribmiz-u. Rizq ko'tarilib sotamiz aka. 2012 4200 ga beramiz. 2012 banki yo'q, boshqa narsa yo'q. Banki yo'q. O'zim nomimda. Bankdan pul olib chiqib beramiz. Kelishsa olib chiqib beramiz. 35 million, 36 million beradi aka bank. Oldindan necha pul dedingiz? Bu oldindan qanaqa desiz? 1.5 mingdan chiqarsa kerak aka. 1.5 bilan chiqadi. Kelishtiramizmi? Aka, olgan odam xudo xolasa hech narsa qilmaydi. Salonlarini bitta ko'rsatib beray. Bemalol aka. Spark rule, polik, chexol, mashina luks ekan. Sidinalari, mat sidinalar, bar qo'yilgan, hamma jihozlari qilib qo'yibdi, magnitofon. Xo'p, anaqa ham uchyapti-yu ichida. Tushga harakat qilyapti. Orqa o'rinlar tonirovka. Oldini ham bitta ko'rsatsak bo'ladimi buni? Bemalol aka, motor tomonini? Motorni. Qani? Mana motor. Balonni qo'yganimga hali bir oy bo'lmadi. Balon yangi qo'yilgan-a? Yangi qo'yilgan balon. Balon yangi qo'yilgan. Motor holatlari. 1 gram asot qilmaydi aka. Aka necha pul o'tib berasiz bundan?
4200 yaşlar. Betali obrazlarınız kelyapti ko'rgani. Biz undirib olib qolyapmiz, yo qaraqa ishlatib ketgan paytimiz to'g'ri kelib qolyapti. Ko'rishmayapti uni. Doimiy mashina boshlar xizmatda. Borishga, qulab kelishga, dokument qilishga siz boshlaringiz. Endi kelib ko'rsang, yoqtirib qolsa kelishamiz. Kelishamiz. Lekin olgan odam hech narsa qilmaydi. O'zingdan to'lovidan ham o'tib berasiz. O'tib beraman aka. O'tib beraman. Ko'rib yoqtirsa boshlaring ko'rsin. Holatiga qarab, xohlasa kelishtirib, ha? Bas, dizetkadan keyin odam o'zi bergisi kelib qoladi buni. Gap yo'q. Gap yo'q. Buni chi? Yili. Buni 28 dan banki qoldi aka. Ha, buni ham tayyor banki. Tayyor banki bor. Bu ham 7 oy 8 oy to'landi. 7 oy 8 oy to'landi. 2009-yil. 2009 kraskasi? Kraska bor. Aka, tan narxi $3700. Xo'p. Hozir 28 dan ayirgan bo'lsak, 1.5 dan bu ham chiqaradi aka. 1.5 ga to'g'ri. 1.5 bilan chiqadi. Itamizmi yana? O'tamiz. $100 o'tamiz doimgidek. $100 xolos. Aka, talashidan beramiz sizga men. Ha. 19 kunda to'lov chiqadi. Xo'p. Bu degani 8 kundan keyin to'lov chiqadi. To'lov chiqadi. Mana shu oyda to'lab beraman men. 1.5 1400 ichida. 1400 ichida. Bularni qo'lsangiz aka 2 million yana $50 o'tib berasiz. 2 million 800 ming so'm joyim sizdan aqlayapman men. O'xshi hisobda $300 o'tayapman sizga aka. Yana $50 o'tib beradi. Bo'l 1400 bilan kelarsa o'tib beraman aka. O'tib beraman-da. Gap yo'q aka. O'tib beringlar. Mashinani holati mana ko'rdinglar. Metan bor-da bunda. Metani bor aka buni. Metan bor. Xo'p, Nexia ikkilarimiz do'stlar mana. Archa balon. Biri oltin bu yo Sons. Bu Sons gibrid aka. Sons gibrid. Sons gibrid. Kraskasi qanday deb? Kraska tomdan past aka buni. Tomdan past. Motor qilingan, 4 balon yangi. Motorlar qilib bo'lgan. 4 ta balon yangi. Metan bor. Buni aka to'g'ri baxt ochilmayapti. Aha. Baxt ochilgan qilib aytaman endi aka. Kraska qiling shunga. O'zi to'langan summa 2000 dan oshiq. Ha. Ketib bo'lgan. Bu oy to'lovi ham keldi o'sha, to'laganim yo'q hali. $1000 bilan kelsa aka, berdim. $1000 bilan. Necha oy qo'yganmisiz? 3 yilga olingan. Xo'p. 5 oy, 4 oy to'langandi. Biroz 40 million 39.5 million pul qoladi bu odamga. Olgan odamga 39.5 million 39 million atrof qoladi. $1000 bilan meni ketaveradi mashina. Meni ketaveradi. Mashina 4000 ga tushayotgan bo'ladi odamga. Mashinani old orqalari butunmi aka? Ustitri qilingan, o'zi qilingan. Hali yetcha mana bo'lgan, o'zi qilingan. Motor qilindi, xadoy qilindi, elektr shasi ham yo'q qilindi aka. Balonlar yumshoq. Bitta ruzada ketadi. Hech qanaqa bir hali nega arzo aytyapti, dokumenti momo bo'lmi dedi-yu, dokumenti o'zimiz qo'limizda. O'zimiz jiyanim nomida. Jiyaningiz nomida. Prosta mana turgandan yurgani yaxshi bizga aka. 14mi bu razmer? 14 aka. 14 razmerda. Bo'laveradi. Sizdan bo'lasan aka $1000 bersam, shuni ichida agar bir kamchiligi chiqib qoladigan bo'lsa. Menda. Sizdan. Qanaqa kamchiliklar bo'lsa beraman men. Ha. Gap yo'q. Bor aka. Qorasti aka. Qora 2010 aka. Bu Dons 16. Dons 16. Aka, buni bankga o'ynamaymiz. Bitta hoja akamizniki. Xo'p. Oldindan 1000-1500 bersa, xo'p, 1 yilga do'q kelishamiz. Oldindan. Oldindan. 1000-1500 beradi, qo'yana variant 1 yilga kelishamiz. 1 yilga kelishamiz. 1 yilga kelishamiz. Tan narxi aslida o'zi 5200 shunaqa edi. 5000 ga 5200. Metan bor. Metani bor aka. Kaltagi yo'q ha mashina. Yo'q, kalta yo'q mashina. Kraska bor, lekin ichiga o'tmagan. 1000 bersa endi 1 yilga misol oyma-oy qanchadan tushadi endi misol? Kelishamiz. O'z kelishamiz aka uni. To'g'ri variant uchun tushunmayman. Ro'para qilamiz. Ma'qul kelib qolsa aka kelishtirib qilamiz. Mashinani ko'rishsin kerak. Ko'rishsin. Oladigan odam bo'lsa, mana 1000 bilan keladigan bo'lsa, 1 yilga variantga beraman deyapti. Shaharni mashinasimi bu? Shaharniki aka. Shaharni mashinasi. Kelib holatiga qarab turib savdo qilinaveradi. Savdo qilinaveradi aka. Bemalol kelib, mana Nexia 2. Aka, o'sha Sparklarimiz ham bormi? Nexialar? Hozir mana Matslar bitgina qo'yildi aka. Ha, bu yerda Matslar bor ekan yana. Hozir buni Matsni bosib yuboribsizlar-da. Matslar ko'p aka. Faol aka Instagramga qo'yamiz bunday qilib. Gap yo'q, Instagramga qo'yamiz. $600 bilan ikkalasi beriladi. Hoppa, $600. 2010, 2008. $600 keladi. $600 keladi, olib ketaveradi. Buni bank qilamizmi, qanday? Aka, buni 25 ming 26 ming bank qoldi. Bor yana u odam olayotganda 3 ming tushadi. 3 ming tushadi. Bu 3200 tushadi. Bu 3200. 28 ga 9 qoldi bank. Tayyor bank $600 bilan. Ikkala boshda ham Oldijon nomida. Ha. Muammo yo'q dokumentda. Muammo yo'q. $600 bilan keladi. Mashina oy to'lanadi, mana 7-chi oy to'lanadi, olib ketaveradi. Syomkalar qilib, tilxatlar yoziladi. Akpalosh u tomon ham yozib beradi, biz ham yozib beramiz. Yozib beriladi. Bunga talasha olmaysiz aka. $600 deb bunaqa eshitmagansiz. Gap yo'q. 2008-2010, простой, люкс. Zo'rna, aka.
30 dollar. Kelisha olsan aka. I plus oshiyam bor. Plus oshiyam. Oshiyam bor. Gap yoki. Lekin haligi nimaga arzon deb anaqa qilmanglar. Motorda, hadavoyda yoki karokda ish bo'lsa men qilib beraman men. Lekin uning narsasi yo'q. Javob mashinaga. Gap yoki. Kamchiligi yo'q mashinada. Kamchiligi yo'q mashinalarda. Metan ham yo'q bordir. Ikkalasi ham metani bor aka. Ha, 600 dollardan akalar. Matslarimni men. Men arendaga minishyapti, 300 dollar berishib. Ha. Ya'ni ularga 300 dollar menga bersa, 300 ni keyinga beraman deb ketaversin. Ana shans. Ana sizlarga do'stlar. 600 dollardan. Gap yo'q. Xo'p. Qaysi mashinani olamiz aka? Xo'p, aka, bitta Nexia'miz qolib ketib qoldi, o'zimiz nima ekan. Xo'p. 2008-yil. Ostalnoymi? Ostalno aka. Mashina o'ta go'zal. 2008 aka bu nima? Metan bormi bunda? Metani bor aka, benzin yuradi. Benzin yuradi. Benzin rasoti ham 6 taga tushirgan. 6 ta. 6 taga tushirgan benzin rasotini. Hoppa, motor qanaqa bunda? Motor gibrid. Sana, nima deydi? Eshak motor. Ha. Eshak motor qaysi endi u? Sonski 1.5 ta. Ha, 1.5. 1.5. 1.5. Dons deyiladimi? Dons 1.5, ha. Kraskasichi buni? Kraska bor, lekin kalta yo'q, oldorqa butun. Oldorqa butun, ha? Ichlar ham ko'rsatib qo'yib, aksilar qilib qo'ygan ukamiz. Qani? Kojachi xol. Lasetti sidin aka. Ustidan tellamaydigan. Lasetti sidin ham bu. Gilamchalar tashlab qo'yilibdi, chiroyli qilib, hafsala qilib qo'yib, salonda ichiga. Mayitfon kalon kana zo'rini qo'ygan aka. Prosto gidralikami yo bu? Yo'q, prosto aka. Prosto, ha? Gidralika qo'ydi. Ha, gidralika qo'ydi. Qo'ydi bunga. Gidralikasi bor. Nechi pul aka endi bu? Aka buni 30 million yoki 29 million bank qoldi. Hop. 2200 dollar beramiz aka. 2200 dollarga beriladi. Balon qo'yaman demaydi aka. Yangi balon. Hadoy qilaman demaydi. Benzin rasoti yo'q, motor rasoti yo'q. 2200mi? 2200 dollar aka. 30 million bank qolgan. 30 million bank qolgan. Bora 4200 yuvarga tushadi olayotgan odamga. Lahta yo'qda 4000 ga tushorsan aka, 4000 ga beramiz aka. 2000 ga beramiz. 2000 ga. 2000 ga beramiz aka. O'tib berasiz yana aka. Kela olsa o'tib beramiz. O'tib beriladimi? O'tib beriladi aka. Xudo xolasa. Obunachilarni like'ini ko'ramiz, kommentariyasini ko'ramiz. Tan narxidan ham tushib berasiz, yerdan ham tushib berasiz. Bo'ldi aka, tushib beramiz. Bo'laradi aka. Tamom. Baraka. Sparkchi. Sparkimizni Ondan chiqdi. Spark. 2012 Prosto, birinchi pozitsiya. Buni aka tan narxi 5.5 ming. 5.5. Kraskalari qanday? Kraska bor, 30-40% bor aka. 30-40% kraskalari bor. Oldinda 2200 bilan keladi. Aha. Nomiga bank chiqadi. Nomiga bank orqali. Salon ham yaxshi ekan. Salonlari yaxshi, akkuratni. Chiroyli qarab ko'rgan. Metan bormidi bunda? Metani bor aka. Metan bor. Bu bir ekan bu? Bu bir aka. Bir. Hop. Motorchi Koreyskiyda? Motor Koreyski aka. Koreyski motor. Xo'p, nechi pul dedingiz aka buni? 5.5 ming aka. 5.5 ming. Oldindan? Oldindan 2200 bilan kelsa, qolgan bankdan olib chiqamiz. 2200 bilan kelsa, qolganini bank orqali qilib beramiz. Xo'p, endi buni Spark degan nomi bor. Buni ham o'tib berasiz. Tarachasiz. Ha. 100 dollar kamiga. 100 dollarmi? Shu to'g'ri qilib bering. 2000 dollargami? Ha, tan narxidan ham bo'ldi, aka, bizga qilib beray 2000 da, aka. Dokument ichida. Tan narxidan ham o'tib beramiz. O'tib beryapman. U sanasi bu dokument ichida deganda 250 o'tib beryapman aka. 1750 berayotgan bo'lyapti aka boshdan hisobda. To'g'ri qilib qo'yyapmiz 2000 ni. Dokument minus qilsangiz 1750 qolyapti aka. Tamom. Baraka. Endi aka hozir kartyurlaringiz kiryapti, biz kirib olaversin. Kartyur so'ragan narsa obunachilaringiz ko'p. Gap yo'q. Hozir o'n oy ham sotildi. Rossiyadan kelgan mumisiz o'n oy ko'chada tushyapti gang svetdagi aka o'tgan safarga. 2008-imiz. Mana nasib qilib olib kelishdi. Bitta anaqamiz ham bor, videoyimiz ham Peterdan kelib baraka qilib haligi tushib berdik so'ngki uni oldin so'ngki Peterga yetib olibdi qaytib mashinada. Ha, mashinada? O'rtaga kesib qo'yib qo'yarasiz chiroyli qilib. Peterga borib rahmat aytib anaqa qilib qo'yibdi. Gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q. Bu Captiva'ni qayerga qo'yiladi endi hozir? Ana oxiriga qo'yadi. Oxiriga? Gentra skvozlariga mana. Aka bu Gentra emas, Lacetti Gentra qilingan. 2008-yil, birga bir qilingan lekin. Shunchalar qilingan. Sunka ham propani bor aka. Propan bor. Aka buni tan narxi 7000 dollar. Xo'p. 3000 bilan kelsa 4000 bankdan chiqaradi. 3000 bilan keladi, 4000 bankdan olamiz. Aha. 1 yildan 4 yilgacha. 1 yildan 4 yilgacha aka, 4 yilgacha. 4 yilgacha. Endi bu
Lacetti jentra qilingani oldik. Jentra qilingani? Ol jentra qilingani. Xo'p, yurgani qanaqa endi buni? Yurgan 230 ming bo'ldi aka. 230 ming yurgan. Motor qadovla yaxshi dur aka. Motor Bruce 8 aka. Bruce 8 motor. Eng zo'r aka mashina. Bo'lich qo'llar qilib bo'lgan aka. Tayyor aka, oladi minadi. 4000 bankdan pul olamiz, oldindan 3000 beradi. 3000. Kelishtiramizmi aka? Aka, buni dokumentiga 300 dollar ketadi. Xo'p. 300 dollar menda aka. 2700 dollar bilan kelsin. 2700 bilan. Men chiqarib beraman aka, chiroyli qilib. 2.5 bilan kelsa bo'lmaydimi? Kelar aka. 2.5 bilan gapiraman. Hozir ana qop bo'lmasa, bu barakamiz obunachilar uchun baraka qilasiz, to'g'rimi? Obunachilar tushyapsiz. Notor shubomasi deganlar. Yo'q, yo'q, u ular biladi. Haliga ahlimdagi olib qo'ydi. Endi biz nima qilamiz demasin deganlar. Yo'q, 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 yo'q. Sizlar uchun hali ichida yangi obunachilar bo'lishi mumkin aka. Tushmaganlar bo'lishi mumkin. Ko'radi-yu yangi obunachilaringiz. Shuni tushuncha bo'lmasin. Oldindan to'lovini anaqa qilib nima deydi? Tan narxidan ham o'tib beriladi. Kelishib, savdolashtirib, oldindan to'lovingiz bo'lsa, meni ketaverasizlar mana. Albatta. Xo'p, inamarkalar mana do'stlar. Bu Mersmi bu? Nima degani bu? Aka, Hyundai Sonata bu. Hyundai Sonata. Ana. Mashina gaz qo'yilmagan, benzinda. 5 ta tutib qilar ekan aka. 5 ta. 5 ta. Yuziga. Lyuklari bor, avtomat korobka. Avtomat. Salonni ham ko'rsataylikmi? Balonlar saka diska. Archa balon. Opa. Gap yo'lagi. Avtomat. Qancha yurgan bu aka? 250 ming yurdi aka. 250 ming yurgan. Aldinaka buni minib ko'rdim-da aka. Xo'p. 2004 yilda Hyundai Sonata shunaqa bo'lsa 2024 qanaqa ekan deysiz-da? Ha. Mashinada shunaqa razgon kuchlik, kuchlik, sportivniyda. Endi komfortdan boshqa. Mashina o'zi ko'ryapsiz holatini ham, aksi dahshat. O'ta go'zal ekan mashina. Go'zal ham. Tan narxi aka 4800. 4800 dollar tan narxi. 1800 dollar bilan kelsa 3000 bankdan chiqaradi aka. 1800 bilan keladi, 3000 bankdan pul oladi. Bankdan chiqadi. 1800 oldindan. Yaxshimi? Zo'r. Zo'r. Inamarka? Gap yo'q. Yana kelishtiramizmi tan narxidan? Tushib beramiz aka, tan narxidan kelishamiz aka. Gap yo'q aka. Ko'rsin, yoqtirsin. Gap yo'q. Biz yo'l yuramiz. Yo'l yuriladi 15 ga 17 razmerda. Aka Lacetti so'raganlar, Lacetti bormi deydi. 2010 yil. 10000 buni yili. Bruce 8 motor. Bruce 8 motor. Hadavoy, eng qizig'i motor yangi qo'yildi bunga. Motor. Hali o'zini qilganim yo'q-da, bitta bosib qo'ydim, tayyor bitta aka. Ha, motor bosildi. Motor bosib qo'ydim. Mexanika mashina. Mexanika pozitsiya 2-mi? 2-chi pozitsiya aka. 2-chi pozitsiya. Panerovka, panerovka. Hamma jihozlari qilib bo'libdi, chexollar yaxshidan qadalgan, polik. Xo'p, orqa mana. Metan 100 talik dur. Metan 100 talik. Bu nechi pul aka bu? Aka, buni 6000 beramiz. 6000 beriladi. 6000 beriladi. 2000 bilan kelsa qolgan bank chiqaradi aka. 2000 bo'lsa qolganini bank. Yetariga yetmaganini aytganimizdek yuraveramiz. Tan narxidan kelishtiramiz. Keladi, ko'radi. O'zi 100 dollar anaqa bor, doimgidek skidkan bor. Yoqdi, mashina olmasam olaman, olmasam olaman deydigan bo'ladi-yu. Tushib beramiz. Tushib beriladi. Iloji tushib beramiz aka. Kraskasini aytdikmi? Kraska tomdan past aka, asli. Tomdan past. Kalta yo'q lekin. 6000 dedingizmi? 6000 aka. 5.5 ming bo'lmaydimi? Voy, kam so'ragan har doim qo'shasiz aka. Qo'shadi. Qo'shadi. 5.5 tepasi yuradi. 5.5 tepasi yurar ekan. Xo'p, dokument bexijolar. Naqd pulga ham misol kelishib olsak, berilaveradi-da mashinalar, to'g'rimi aka? Beriladi aka. Beriladi. Olinadi ham, naqd pulga olinaveradi ham. Olinaveradi ham. Barter bor. Haligi ko'pchilik ishda bo'lib qolib bozorga yopib chiqolmaydi. Yo savdodan tushunmaydi, narxni olib chiqa olmaydigan odamlar bo'ladi-yu. Kelib, akalar, men pul yo'gandim, 2 yil oldim, 3 yil oldim. Mana shu pulni sotib bersanglar men xursand bo'lardim. Desa, mana qo'yamiz aka, sotib aytib deb yurib 100 dollar olamiz aka xizmatimizga. Hali oshcha pul qo'yish yo'q. Qo'yish yo'q. Haligi kam-kam uram, hamisha uram deydi-da. Hamisha uram. Shunaqa narsa aka bizda. Olib kelishib sotib beramiz aka. Yo'q, barter qilamiz, barterga ham kelishaveramiz. Nimagaki sizda bitta mashina emas-da, deydi. O, ashincha mashina turibdi. Sizni qoplab ketaveradi. Qoplab ketaveradi aka. Qopla to'g'rimasi, ish zo'r ish. Endi Captiva'larimiz mana turibdi-kan aka. Captiva'lar aka. Ular tanlab ola olamizmi? Qolib ketaveradi, tanlab-tanlab aka. Tanlab-tanlab a. Aka, mana shu qorasidan boshlaylik. Bo'ldi, bo'ldi aka. Necha yil buni? Zo'ridan boshlaysa, 2010 aka. Yil 10. Propan. Propanda. Eng qizig'i bir to'r qilinga, hop,
Toza mashina aka. Toza. Ha, toza yig'ilganda, hali ketganda qilmaganda. Hali havas qilib, boshqa qilib qilingan aka. Ichlar olib borasiz, to'tta yangi balon disklar ko'ryapsiz, asal qilibdi. Propan bor mashinada. Propan bor aka. Salonda ko'ringlar mana, polik, chexol, hamma jihozlar qilib bo'lgan. Qancha yurgan ekan bu? Aka, buni yurgan olib bermaydi, ko'beraman aka. Orqa o'rnini tanirovka 177 ming yuribdi aka. 170. Hali joni quyidan ulg'imabdi. Hop. Qani? Sidinalar bor. Tagida ekan. Chaman propan tagida bo'ladi aka. Ha. Hop. Oladi, Rossiyaga yetib keta oladi. Tayyor mashina. Haliga akamni aytdim, Piterga ketgan akamiz. Ha. Oldi minib ketdi. Yetib olib mana. 4.5 km ga yetib rahmat aytdi. Malades. 40 ketgan yo rahmat dedi. Propandamidi u? Propanda. Propanda. Buni yili necha aka? Bu 2008 aka. Buni narxi. Bu narxi aytganimiz yo'q hoji aka, chalib ketadi bizni. 2010 yil aka. Hop. 13.5 ga beramiz aka. 13.5 ga beramiz. 13.5 ga beramiz. Kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Necha pulga beramiz? Bankdan 8000 chiqa oladi. 8850 bankdan olib chiqa olaman. Bankdan olinadi. Olinadi aka. Bori 8000 dollar. 8000 dollar. Hop, oldindan necha pul edi? 4.5 5000 bo'lyapti oldindan. Oldindan 4.5. 3000 bor, 2.5000 bor, 4000 bor. Kelsin. Yetmaganini Rossiyaga borib beradimi yoki kira qilib 1-2 oyda beradimi? Kelishamiz aka. Kelishamiz. Tan narxidan o'tib berasiz aka. O'tib beraman aka. Savdolashib. Hop. Agar chaqirishsa men o'zim kelib savdolashib olib beraman. Bo'ldi, kela olasiz aka. Obunachilar uchun. Kelishingiz oldi 20 ta telefon qilib qo'yinda aka. Telefon olib qo'ymay, osh bosh aylab turamanda. Gap yo'q. Gap. Hech pulga naqa beray aka. Endi bizga qancha tushib bersa shuncha yaxshi. Dokument ishlab qilib beray aka, dokument ko'proq ketadi bunga. Hali sug'urta bog'lash qimmatroq bo'ladi. Kelishilgan narxdan keyin dokumentlarni ichida qilib berasiz. Bo'laradimi? Bo'ladi. Gap yo'q aka. Buni yili necha? 2008. Captiva 1 aka. Bu metan. Metani bor. 290 talik metani bor. 290 talik metan. Yurishtirishlari yaxshi. Bunda kraska ham bor aka. Ichib-ichi kraska bor. Bor. Yurishtirish zo'r. Motorida bir korobkasi haddi ishi yo'q. Ishi yo'q. Xo'p, dokument behijolat. Buni aka 72 million so'm bankka olib chiqdim. A, 72 million bankda puli bor. 5700 dollar bankka olib chiqildi. Necha yilga olindi bu? 4 yilga olindi aka. 4 milliondan pasayib boryapti to'lov. 4 milliondan pastlab boradi salon. Yaxshi. Avtomat, xo'p, monitor. Qancha yurgan bu? Bu 270 ming yurdi aka. Yurgani 270 ming. Mana do'stlar. Ko'rib ko'rasizlar. Va mana orqadan ko'rinishlari mashinamizni holati. Metan. Ikkita bombasi bor aka. Yursa kerak bir 350. Yuradi aka. Yuradi? Yuradi. Mana do'stlar, metan. Xohlasa aka buni chiqarib turib, 4-chi paklini propan qo'yib bo'lsa, yana ham go'zal yuradi bu mashina. Propan tiqilaverganda, misol dalni yo'lga chiqasiz-ku, mana o'zimizda zapravkalardan quyasiz, ishonali zapravkalardan. I dalni yo'lga chiqasiz, chiqqaningizda misol bilmaysiz-ku zapravkani qanaqaligini. Albatta. Chap quyib olasiz deganda, tiqilib olib, mosh tortmaydi deb yuraveradi. Tortmaydi. O'zimizning metan yaxshi ekan, lekin to'g'ri qishda jinda muammo bo'ladi-ku. Lekin xo'p, metan yaxshi. Aka, buni 3.5 ming dollar bilan kelsin. Xo'p. Bankin to'lab olsin. Xo'p. Necha oy to'langanmi? Bir oy to'landi. Yaqinda olindi o'zi. 4 milliondan pastlab ketadimi? 4 million 300 ming, 4 million 400 pasayapti. Pasayib boradi. Necha yilga olingan? 4 yilga olindi. 4 yilga olingan. Oxiri 1 million 100 ming ham to'xtaydi. Tushib, 1 million 100 ming to'xtaydi. Ha, 1 million 100 ming to'xtaydi. Ana bo'lmasa. Kelishtiramizmi yana? O'zi zo'na qilyapti aka. Bu yerda 5700 3.5 ming bo'lsa 9200 olayotgan bo'lyapti mashina aka. Captiva bu. Yana o'tib berasiz aka, baribir. 9 ga beraman aka oxiri. Ha? 9 ga beraman aka. Gap yo'q. Kela olasizlar. Tayyor, banki bor do'stlar. Mana bu ham Captivamiz. Maloshli rangda. Maloshli. Bu necha qilingan bu? Bu ham to'ri aka. To'ri? Aha. Necha yili buni? Bu 2009. 2009 Captiva 1 to'r qilingan. Xo'p. Qancha yurgan bu aka? 260 ming yurdi aka. Yurgan 260 ming. Diskalar yetib qaratib qo'yadi aka, qimmat diskalarni qo'yib. Qimmat diskani yomonini qo'yibdi-chi. Gap bo'lganchi. Diski dahshat turibdi lekin. Barlar ham bir e'tibor qaratib. Bu Mers Roll. Xo'p. Monitor, Mers Roll, chexol, poli, hamma jihozlar qilib bo'lgan ekan. Xo'p, baram chaman qo'yilgan-a? Qo'yilgan aka. Gap yo'q. Mers Roll.
Tanirovka orqa oynalar. Xo'p. Stoplarga e'tibor berib qo'yasizlar mana. Metan bormi aka bunda? Bu propan aka bu yer. Propan ekan. Tayda bo'ladi-da propan. Kaltuni olib ketib. Nechi pul aka buning narxi? Bu 13.5 ming aka. 13.5. Kelishtiramiz. Kelishtiramiz aka. Xudo xolasa. Chipchot beramiz. O'tib beriladi. Lekin mashina ketyapsu, avtolar qilib, sassiyani zo'r qilib, zo'r qilingan aka mashina. Gap yo'q, endi kam so'ragan xaridor aka. Nechi pul qilib berasiz endi menga? Aka, dokument ichida qilib bering, 13.5 ichida aka. Shu 4-500 dollar ketib qoladi. Oldindan nechi pul dedingiz bunga? Buni hali oldindan aytganimiz yo'q. Shu 5000 atrofida chiqaradi oldindan. 4000, 4500, 5000 gacha chiqaradi. Oling 4000 bersin. Qancha ko'p bersa, bank shuncha ozroq chiqadi. Masalan, biz bitta pulga baraka qildikmi, biz ash pul olish bilamiz xolos. Haligi ko'pchilar naqa qilyapti, oldindan 3000 berasan deyapti, mayada tiqib qolyapti, banki ko'p olib chiqib olyapti. Bizda kelishilgan pul bo'ldi, qo'limizga tegadi xolos. Oshig'i kerak emas. Kelishtiramiz, aloqaga chiqsin. 13.5 dan tushib beramiz. Kelishtirib chiroyli beramiz. Oldindan 4000 bo'lsa-na? 4000 bo'lsa. 4000 bo'lsin. Yana tan narxidan kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Xo'p, mana shu oxirgisimi? Mana shu oxirgisi aka, xudo xolasa tugadi aka. Aka, endi nima qilamiz endi shu obunachilarimizga, xudo xolasa kelishsa. Aka, zo'r oldi bugun. Shuncha muncha yaxshi oldi. Mana 600 dollar matizlar aka. 600 dollardan deng. 600 dollar o'sha bu endi tugashi ham mumkin. Nomerni alohida olib qo'yasiz. Ha, kelib haligi vaqtinchalik qo'yib tur degan gap bo'lmasligi uchun-da. Ha. Kelsin, ko'rsin nomerlarni. 600 dollardan mana tayyor banki bor. Xo'p, 837, 423. Xo'p, matislarimiz do'stlar. 600 dollardan mana kelib tanlab ola olasizlar. Bu necha yil? 9 mi, 10? 10, 10, 2008. 2008-yil. Metallari bor, yurish turishlari zo'r. Xudo xolasa yaxshi. Arenda hisobida uzib olasizlar akalar. Kela olasizlar. Yana mashinalarimiz bor aka. Xudo xolasa, aka. Bu yerda yo'q mashinalar. Bu yerda yo'q mashinalar ham aka, mana qarasizlar bor-da. Yangi Cobalt bor, yurmagan. Yangi Damaz bor aka. Endi Gentralarda o'tkazib chiqqanlari bor aka o'zimizda. Biroq hali kilometri ko'paymasligi uchun uyda turibdi aka. Uyda turibdi. Kelib olib chiq desa, bo'lmasa mana olib boramiz, mashinani ko'radi, baraka qilib o'shadan olib ketaveradi aka. Shtobi kilometr ko'paymasligi uchun. Salondan uyga degan hali nom bo'ladi-yu. To'g'ri. 50 km, 30 km yurgan bo'ladi xolos. So'rab qolsa qilib beriladi. Beramiz aka. Misol, Navoiyda bitta mashinani misol bozorda shunday dagovor qilib turib, aka deb turibsiz, misol nomeringizni chiqarib qo'yapsiz-ku, Otabek aka. Mana shu mashina misol, yangi mashina. Shuni menga bank orqali qilib chiqarib bering deydigan misol, aqli yetmaydi dehqon insonlar bo'lib qolishi mumkin. Hozir ko'pchilikda aqli yetmaydi-da. Qilib beriladi. Agar siz aytgan aqli yetmaydigan bir dehqon inson bo'lsa, obunachilaringizga 1 so'm sizga qilib beraman aka. Qilib beriladi. Qilib beraman. Hoji sotdinglarmi? Ko'rinmay qoldingiz-ku. Ha, barakalar bo'lib ketdingiz aka. Videoda ham o'zi yakunladik. Ayo, yaxshi aka. Endi shu zo'r aka, xudo xolasa. Qattiq qilmadim otabek. Yo, yaxshi, o'tib berdi. Endi obunachilarimizga shu kelishtirib yo'lida qilib berilsa bo'ldi aka. Akam oldi aytib berib, ko'proq dokument akam yuguradi. Biz bozordan dehqon mashina olib, bank tushunmaydigan bo'lsa, kelib iltimos qilsa, bekargina chiroyli qilib ko'rinib ber. Bo'ldi. Alohida kommentariyasi o'qiysan. Ichimizda aka, o'zimizlar ham bor kommentariyalar ichida zo'r gaplar yozyapti. Ashaklarga ham rahmat. Ko'rganda quchoqlab qo'yaman, bir rahmat aytib qo'yaman aka. Biroq yomonligimiz yo'q aka. Ey, hisob bersin. Aka, mevali daraxtga qo'sh otiladi. To'ppa-to'g'ri. Yaxshi ketyapti degan deb. Ha, shu. Akamiz mana kamchilik ham bor ekan-da. Rahmat aka. Akamiz mana 600 dollardan tanlab ola olasiz obunachilaringiz deyapti-ku. O'tirib joyingiz bormi yana? 50 dollardan. Voy aralik ketdi. Yana ketdi. Ana bo'lmasa. Keyingi safar siz bilan qilamiz shekilli syomkani. Gap yo'q. 550 dan kelsan aka. Gap yo'q. Do'stlar, kela olasizlar. Degan bo'lsa 550. Gap yo'q. Konkret yomon bo'lyapti lekin aka. Zo'r bo'lyapti. Aka, lokatsiyani tushuntirib qo'yaylik. Hop. Avtovokzal emas, temiryo'l vokzalini yon boshida. Hop. Baxt uyini to'g'risida. Bu qatorimizda imkon finans bor, Fortuna biznes bor, Pushkin bog'i bor. Pushkin bog'i bor bu tomonimizda. Leni sinan chiqiblar, chapga burilib, chap bo'lgina gul do'kani, tepasi olgan. Misol, Farg'ona, Marg'onadan kelib qoladigan bo'lsa, ular aka avtovokzalga kelib telefon qilishorsin. O'zimiz olib kelamiz. Olib kelinar. Ha, bora olib kelinar aka, muammosi yo'q. Men o'ylaymanki, hurmatli obunachilar, yaxshi video bo'ldi deb o'ylayman. Endi qo'llab-quvvatlab iltimos qilardim sizlardan shu kommentariyaga
negatif fikir bildirmeyler. Hammamizga shunaqa mashinalar nasib qilsin. Yaxshi niyat qilaylik. Yaxshi-yaxshi mashinalar olib minaylik do'stlar. Layk bosib shu qo'llab-quvvatlab tursanglar, qancha layk ko'p bo'lsa, shu misol mana issiqlarda yuribmiz-ku, syomka qilib sizlar uchun. Shu videolarimiz tezroq trendga chiqib, prosmotrlarimiz yaxshi bo'ladi. Shu obunachilarimiz tezroq ko'payadi. Bemalol tashrif buyurasizlar mana Odiljon aka ham, Otabek aka ham shu yerda bir kamchiliklari bir Nobodo bir kelishanmagan holatlaringa menga telefon qo'yoringlar. Kelaman men o'zim. Mana qo'yibdi. Endi bu yerda minna narsada. Lekin shu paytgacha unaqa bo'lmadi-yu. Men dokument to'p qolsam, Otabekdan Nuruga ketib qolgan bo'lishi mumkin. To'g'ri. Kichkinamiz Fazilloyimiz yo, Olimjonimiz yo, Asadbekamiz bo'lib qolganlarlik, kecha noxabar bo'lib qolgan bo'lsa, men bor uzr so'raymiz. Alyo deb bir qatorimiz telefon qilib yo, sizga telefon qilib aloqa chiqaradi. Albatta. Norozi qilish maqsadi yo'q aka. Gap yo'q. Endi ekranda nomerlar qo'yizamiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Mashinalar bo'lsa barter qilib, o'suv kelishiladi. Bemalol kela olasizlar. Sot, masalan, Captiva'ingiz bormi? Malibu'ingiz bormi? Premiere bormi? Olib kela olasizlar. Tikoza ham kela olasiz aka. Tikoga ham kela olasiz. Tiko Jigulilar, Jiguli ham kela olasiz. Sotib beraman. Sotib beriladi. Sotib beraman. Bemalol bunaqa har bir mashinani o'zini klient qaradir. Shu. Keladi. Shu. Bitta shunda bitta mashinasi bo'lsa, menda bitta xaridor bo'ladi-da. Ha. Aka menga Tiko kerak edi, 2000li deganlari bor-da. Menda Tikoim bor deb bir xabar bersam, bitta yuzlashtirib ham qo'yaveramiz. O'rtada aytganimda 100 dollar oladi, chiqib ketadi. Oshchalikdagi qo'yish yo'q. Ochib qo'yim bo'ladi. Bu Captiva'laringizni ham kelishtirib berasiz, xudo xolos aka. Bo'ldi aka. Sizlarga yaxshi aytdim ish qilin. Yaxshi. 13,5 ming dokumentchi dedim. Qaytaraman bo'lmadimi? Yo'q, yaxshi. Endi o'tib beraman, kelishtiraman deyapti-yu. Alohida ish qilsam 1000 dollar aka. Ha, ko'rdim aka. Yaxshi. Yaxshi aka. Gap yo'q. Ekranda nomerlar qo'yizamiz. Bemalol tashrif buyura olasizlar, xudo xolasa. Zo'r ketyapti. Gap iloji boricha har hafta syomkalarni qilib sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Like bosinglar. Omad.